Mana ishlarimiz hali chala, chala holati. Mana bu tomon dальше ketgan, ketgan mana shunaqasiga. Bu yerda hozir kuyyapmiz. Loy tashlab qo'yganmiz. Hop. Bu tomonni ko'rsatay. Mana kultuv ham отдельный kuyib beriladi. Zakaz bo'lsa bemalol 33 kodi bilan 508 286 ga bemalol telefon qilaverasizlar. O, mishig'imiz ham o'ynab yuribdi. Betlar hali kuyilgan. Mana gultuvlar. Kimgaki yoqqan bo'lsa 508 286 33 kodi bilan telefon qilaveringlar. Xizmatlaringdamiz.